kuylasa arzir ko'ngil o'zlari ruxsori bilan. La'li ruxsoriga dilning ishqing e'zozi bilan. Pok muhabbat ramzidir bu kuylab yurak tori bilan. Baxtiyor bo'lsin jahonda har kim o'z yori bilan. Baxtiyor bo'lsin jahonda Uchqunbek hamda Irodaxon. Albatta to'ylar muborak bo'lsin. Tillo uzugingiz muborak bo'lsin. Qani endi chiroyli qilib tillo uzuklarni qadaqlar bilan chiroyli tabriklab qo'ysak. Muhabbat bobidan so'z ochmoq, uning og'ushiga og'moq asl mo'jizalarning biridir. Muhabbat bu dunyoni kamalak rangidek rang-barang ko'rsatguvchi, har kuni har xil ertaklar og'ushiga og'diruvchi mo'jiza. Muhabbatdir. Muhabbatga yug'urilgan ko'ngil, muhabbatga duchor bu dil. Bu dunyoda bor yo'g'ini hattoki qo'shib jonini ato etmoqlikka tayyordir. Mana shunday haqiqiy muhabbat. Uchqunbek bilan albatta Irodaxonlarni hech qachon tark etmasin. Qani marhamat, barchamiz kelin va kuyovimizni chiroyli qilib tabriklab qo'yamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Ana tabriklaymiz. Amma jonlari, xola jonlari, yori do'stlari. Barcha-barchamiz kelin va kuyovlarimizni tabriklab qolamiz. Qadaqlarni ko'taramiz.